Kuni kecha Telegram ijtimoiy tarmog'ida 100 mingdan ortiq a'zolar bo'lgan namanganliklar kanalining noqonuniy faoliyat yuritgani uchun to'xtatilgani haqida xabar kanalning o'zida tarqatildi. Aslida ijtimoiy tarmoqda 100 mingdan ortiq a'zo to'plashning o'zi mahalliy tartibda faoliyat yurituvchi ijtimoiy tarmoq kanali uchun katta yutuq. Bunga erishguncha ko'plab shov-shuvli xabarlarni yetkazish va albatta xalq muammolarini bartaraf qilishda ishtirok etish lozim. Davlat va jamoat tashkilotlari haqidagi ma'lumotlarni asossiz ravishda norasmiy tarzda omma e'tiboriga havola etib kelayotgan namanganliklar kanalining birdan faoliyatini to'xtatishi ko'pchilikda turli savollarni kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, kanal nima sababdan to'xtatildi? Namangan shahridagi oshxonalardan birida tamadda qilib o'tirgan nodavlat telekanalining viloyatdagi muxbiri taomidan chiqqan suvarak haqidagi videoni namanganliklar kanali administratoriga yuboradi va buni tarqatish kerakligini aytadi. Bizga qarashdi, ovqatdan tarakan chiqdi. Biroz vaqtdan so'ng tasvir namanganliklar kanalida paydo bo'ladi. Vaziyatdan xabar topgan oshxona ish yurituvchisi tamaddixonaning obro'siga putur yetishini oldini olish maqsadida ijtimoiy tarmoqdagi kanalni yurituvchi shaxslar bilan bog'lanishga urinib ko'radi. Biroq u manzilda biroz adashib, Namangan Cars kanalining administratori bilan bog'landi va vaziyatni bartaraf etishni iltimos qiladi. Tasvir shu zahoti kanalda ko'rinmay qoladi. Oshxona ish yurituvchisining iltimosidan so'ng kanal administratorlari o'zaro til biriktirishga kirishadilar. Endi ular videoni qayta kanalga joylashtirmaslik sharti bilan ko'proq mablag' talab qilishadi. Tovlamachilikni sezgan oshxona egalari shu zahoti ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qiladilar. Arizaga muvofiq Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor xizmat xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda ashyoviy dalil 600 AQSh dollari va ishtirokchilar qo'lga olindi. Bu mablag' esa Namangan Cars kanali administratori tomonidan belgilangan edi. Olib borilgan tergovga qadar surishtiruvdan so'ng ish yuzasidan Namangan shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari boshlandi. Namangan viloyati IB xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 2018-yil 28-may kuni oshxona ish boshqaruvchisidan gumonlanuvchilar talab qilingan 600 AQSh dollari pullarini Namangan shahar Chorsu bozori atrofida joylashgan ko'p qavatli uylar ostida kompyuterxonada olingan vaqtda ashyoviy dalil bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan gumonlanuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qism va bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Xalqqa ishonchli manba sifatida ko'ringan ijtimoiy tarmoqdagi kanalning administratorlari tomonidan yo'l qo'yilgan xato ko'pchilikka o'rnak bo'lishga arziydi. Kim uchundir bu oddiy bir mahalliy ma'lumotlarni yorituvchi internet tarmog'ida kichik bir kanal bo'lib ko'rinishi mumkin, biroq kanalning yuqori qismida soni ko'rsatilgan a'zolarga bir vaqtning o'zida istalgan ma'lumotni yetkazish imkoniyati kichik degan so'z bu yerda noo'rin ekanligini isbotlaydi. O'z imkoniyatlaridan o'zgalarning kamchiligini oshkor qilish yo'li bilan daromad topishga harakat qilgan bu yigitlar bir vaqtning o'zida kanal a'zolarining ishonchidan ham o'z manfaati yo'lda foydalanmoqchi bo'ldi. Har qanday jinoyatga, u xoh kiber olamda sodir bo'lsin, xoh muayyan tarzda yoki axborot tarqatish bilan bog'liq bo'lsin, har qanday vaziyatda ham jinoyatga jazo muqarrar.